Assalomu alaykum. Xaridlarni amalga oshirish uchun savdo markazlariga borish yoki bo'lmasa shunchaki do'stlaringiz bilan kafelarda dam olish imkoniyati mavjud ekanligi borasida hech jiddiy o'ylab ko'rganmisiz? Pul va baxt ortidan quvib, bizning nazdimizda abadiy bo'lish lozimdek ko'ringan ayrim narsalarni biz butkul unutib qo'yamiz. Ushbu video orqali so'zlab beriladigan voqea sizni hayotga umuman boshqa ko'z bilan qarashga majbur etsa, ajabmas. Dan Muar o'z tengqurlaridan hech bir jihatdan farq qilmagan holda voyaga yetgan. Hamma qatori u sport bilan faol shug'ullanardi. Do'stlari bilan dam olish pikniklariga borardi va umuman ijtimoiy faol hayot kechirardi. Biroq 20 yoshga to'lib moyak xaltasining atrofida kichik bir shish paydo bo'lganligini ko'rgach, uning hayoti tubdan o'zgarib ketdi. Buning sababini bilish maqsadida u shifokorga murojaat qildi. Va u yerda unga haddan ziyod semirishlik tashxisini qo'yishdi. O'sha shifokorlarning ta'kidlashicha, Den shunchaki vazn tashlash kerak bo'lgan va muammo o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketishi kerak edi. Shundan so'ng Den har kuni cho'milish havzalariga borib, kuniga 2 mildan suza boshladi. Biroq 23 kg vazn yo'qotilishi ham jadallik bilan o'sib borayotgan mayak xaltasining rivojlanishini to'xtatib qololmadi. 2006 yili ushbu xastalik yanada kuchayib ketdi. Bir yil ichida uning moyak xaltasi kokos yong'og'ining kattaligi bilan teng bo'lib qoldi. Choy bo'ldi olganimga. Maddushi foydasi zo'r, ishonaveringlar. 2 oy 20 kun bo'ldi mana. Ishonchli olaveringlar. To'layda shunaqa bo'ldi. Otiga attim. Dori zakaz qilgandim. Mana xudoga shukr yetib keldi. Akalarimiz aldamas ekan. Tavsiya qilaman. 2,5 oyda. Katta rahmat, zo'r ekan. Assalomu alaykum, sog' savdoga. Soqolim yo'g'idagi. Mana endi kapalojna chiqdi. Bes olasizlar, 15 kg bes beradi. Bemalol olishlar mumkin. Bundan qattiq tushkunlikka tushib qolgandan, yana shifokorlarga murojaat qildi. Biroq uni yaxshilab tekshirgan bir nechta mutaxassislar unga yana semizlik tashxisini qo'yishdi. Kerakli tavsiyalar ichida doimiy jismoniy zo'riqish bilan ovqatlanish jarayonidagi cheklanishlarni alohida keltirish mumkin. Biroq hech bir tavsiya unga kor qilmadi. Den boyagidek vazn olishdan, shifokorlar esa qo'llarini ikki tomonga yoyishda davom etaverishdi. Ushbu qiynoqlar toki Den televizor orqali 54 kg'lik mayak xaltaga ega inson voqeasini ko'rmaguniga qadar davom etdi. Shunda u o'z xastalik tashxisini aniqlab olishga muvaffaq bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha u ham o'sha inson singari mayak xalta limfedemiyasi bilan aziyat chekayotgan ekan. Ushbu xastalik o'sha hududda joylashgan limfatik qon tomirlarining rivojlanmay qolishi yoki bo'lmasa umuman mavjud bo'lmasligi bilan izohlanadigan noyob kasallik turi hisoblanadi. Xastalik tug'ma yoki orttirib olingan bo'lishi mumkin. Orttirib olingan xastalikning eng ko'p sabablaridan biri bu infeksiyadir. Tushunarli bo'lishi uchun limfatik tizim organizm bo'ylab o'sha limfalarning harakatlanishiga javob beradi. Mazkur jarayon bevosita kapillyar hamda tugunlar orqali sodir bo'ladi. Mana shunga o'xshash yo'llardan birining shikastlanish oqibatida limfalar bir joyga to'planib, o'ziga xos shishlar paydo qiladi. Natijada ushbu jarayon limfalar oqimi balansiga salbiy ta'sir ko'rsatadi hamda limfedemani yuzaga keltiradi. Shikastlangan hudud yuqori temp bilan kattalashib boraveradi va yurish-turish, mustaqil harakatlanish hamda bir qator teri xastaliklarini kelib chiqishiga bevosita sabab bo'ladi. Oxir-oqibat ish shu darajaga yetib bordiki, natijada xastalangan Den hayotining har bir sohasiga salbiy ta'sir ko'rsata boshladi. Hatto yaqin masofaga yurishlik ham uning uchun haqiqiy sinovga aylanib qoldi. Den Maur 2 yil mobaynida o'zi mustaqil tarzda hojatga bora olmay qoldi. Hatto oddiy kiyim sotib olish jarayoni ham uning uchun o'ta katta muammoga aylandi. Yagona quvonch olib keladigan mashg'ulot bu rafiqasi bilan birga cho'milish havzasiga borishlik bo'lib qoldi. Uning rafiqasi Mindy mana 20 yildan buyon Denni har bir lahzada qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Mindy turmush o'rtog'ining butun hayotini o'z nazorati ostiga olgan. Uni yuvintiradi, parvarishlaydi, taomlar tayyorlab beradi va umuman ikkalasini boqadi. Keyinchalik rafiqasi Mindy o'sha kunlarni quyidagicha tilga oladi. Den bu o'z tanasining o'ziga xos bir asiri edi va men ham unga qo'shilib asirlardan biriga aylanib qolgandim, deya eslaydi. Ushbu xastalikni butkul davolab yuborish uchun jarrohlik amaliyot talab etilardi.
Mazkur amaliyotning narxi ancha yuqori bo'lib, Maurning sug'urtasi ushbu mablag'ni to'liq qoplay olmasdi. Yordamga onasining cherkovda ishlaydigan bir dugonasi keladi va uni xayriya pullari yig'iladigan bir saytga ro'yxatga qo'yadi. Shundan so'ng 4 oy davomida Den 28 ming dollar pul yig'ishga muvaffaq bo'ladi. Mazkur mablag' 14 soatlik jarrohlik amaliyotini o'tkazish uchun kifoya qiladi va uning tanasidan shifokorlar deyarli 70 kilogramga yaqin yog'larni olib tashlashadi. Mazkur operatsiya Den Maur uchun hayot to'satdan tuffa qilgan ikkinchi imkoniyat bo'lgandi. Ushbu voqeaga boqib, erta tongdan ishga shoshilayotganingizda yoki bo'lmasa jamoat transporti uchun navbatda turganingizda, oddiy xaridlarni amalga oshirayotganingizda yoki shunga o'xshash kundalik yumushlarni bajarayotganingizda shunchaki to'xtang va atrofga nazar soling. Negaki siz hayotda eng muhim narsa salomatlikka ega bo'lgan baxtli insonlardan birisiz. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling.